Assalomu alaykum. Efirda Ichki ishlar vazirligi axborot xizmatining haftalik dajesti. Studiyada Nilufar Begmatova. Ortda qolgan hafta davomida sodir bo'lgan muhim xabar va yangiliklar bilan yaqin 15 daqiqa davomida sizlarni tanishtirib o'tamiz. 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni sana munosabati bilan joylarda qator tadbirlar tashkil etildi. Xususan bayram munosabati bilan poytaxtimizda huquqni muhofaza qiluvchi organlar, harbiy xizmatchilar va aholi o'rtasida men g'olibman shior ostida yugurish marafoni o'tkazildi. Dastlab shu haqda. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil etilganligining 32 yilligi hamda 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan Qurolli kuchlar va huquqni muhofaza qilish organlari o'rtasida sportning yengil atletika turi bo'yicha men g'olib shiori ostida 3 kilometr va 10 kilometr masofaga yugurish musobaqasi o'tkazildi. Unda harbiy xizmatchilardan tashkil topgan 7 terma jamoa tarkibida 633 nafar ishtirokchi g'oliblik uchun kurash olib bordi. Mazkur musobaqada Ichki ishlar vazirligidan 4 jamoa tarkibida 117 nafar ichki ishlar organlari xodimlari munosib ishtirok etdi. Bahslar qizg'in va murosalarga boy bo'ldi. Barcha jamoa a'zolari bor kuch g'ayratlarini sarf etib, g'oliblikni qo'lga kiritish uchun intildilar. Musobaqa yakuniga ko'ra vazirlik terma jamoasi quyidagi natijalarni qayd etdi. 3 kilometr masofaga yugurish bo'yicha vazirlik ayollar jamoasi faqirli 2-chi o'rinni, oliy ta'lim muassasalari kursantlari o'rtasida Ichki ishlar vazirligi akademiyasi kursantlari ayollari jamoasi 1-chi o'rinni egalladi. Shaxsiy birinchilikda oliy ta'lim muassasalari kursantlari o'rtasida Ichki ishlar vazirligi akademiyasi kursantlari ayollar jamoasi jami 3 medalni qo'lga kiritdi. Ichki ishlar vazirligi qorovul qo'shinlari qo'mondonligi harbiy xizmatchisi oddiy askar Muhriddin Mirzaliyev 1-chi o'rinni egalladi. Oliy ta'lim muassasalari tinglovchilari o'rtasida shaxsiy birinchilikda Ichki ishlar vazirligi akademiyasi kursantlari 3-chi o'quv kursi kursanti Safdor Fayzulloh Habibullayev 2-chi o'rinni, 3-chi o'quv kursi kursanti Safdor Shevket Musreddinov 3-chi o'rinni egalladi. Musobaqa yakunida g'olib bo'lgan ishtirokchilar diplom, medal va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandilar. Xodimlarni har tomonlama baquvvat va jismonan sog'lom qilib tarbiyalashda sportning alohida o'rni bor. Ayni maqsadda vazirlik tashabbusi bilan sportning mini futbol turi bo'yicha Ichki ishlar vazirligi birinchiligi musobaqasi o'tkazildi. Endi shu haqda. Joriy yilning 17-yanvar kunidan boshlab tegishli farmoyishga asosan Ichki ishlar vazirligi tarkibiy tuzilmalari shaxsiy tarkibi o'rtasida sportning mini futbol turi bo'yicha Ichki ishlar vazirligi birinchiligi musobaqasi start oldi. Musobaqada vazirlikning 20 sohaviy xizmatlarining terma jamoalari ishtirok etishi belgilanib, bellashuvning ilk kunida birinchi tur bo'yicha 6 terma jamoa maydonda to'p surdi. Saralangan jamoa a'zolarining barchasi birinchilikning navbatdagi turiga o'tish uchun bor kuch g'ayratlarini ishga solib, musobaqada ishtirok etishmoqda. Tajribali hakamlardan iborat jamoa esa o'yinlarni xolisona baholab borishmoqda. Ma'lumot o'rnida aytish mumkinki, bellashuvlarning 2-chi turi 18-19 yanvar, 3-chi turi 19-22 yanvar, 4-chi kuni 23 yanvar va 5-chi so'nggi turi 24 yanvar kunlari o'tkazilishi rejalashtirilgan. Yakuniy final musobaqasi esa 27 yanvar kuni bo'lib o'tadi. Barcha jamoalarga omad yor bo'lishini tilab qolamiz. Qurolli kuchlar tashkil etilganligining 32 yilligi hamda Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan Ichki ishlar vazirligi qorovul qo'shinlari qo'mondonligi harbiy qismida yoshlarni harbiy kasbga yo'naltirish hamda qurolli kuchlar shakllanish va rivojlanish tarixi bilan tanishtirish maqsadida maktab o'quvchilari ishtirokida ochiq eshiklar kuni tashkil etildi. Qurolli kuchlar tashkil etilganligining 32 yilligi hamda Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan Ichki ishlar vazirligi qorovul qo'shinlari qo'mondonligi harbiy qismida yoshlarni harbiy kasbga yo'naltirish hamda qurolli kuchlar shakllanish va rivojlanish tarixi bilan tanishtirish maqsadida maktab o'quvchilari ishtirokida ochiq eshiklar kuni tashkillashtirildi. 250 ga yaqin o'quvchi yoshlar o'rtasida harbiy sport musobaqalari tashkil etilib, shaxmat, shashka, harbiy estafeta kabi sport turlari bo'yicha murosaga boy bo'lgan bellashuvlar, jangovar texnika va qurol-aslahalarining ko'rgazmali namoyishi, jangovar vazifalarini bajaruvchi safarbarlik vzvodi shaxsiy tarkibining ko'rgazmali chiqishlari hamda harbiy orkestrlar sadosi ostida kuy va qo'shiqlar namoyish etildi. Shuningdek, tadbir davomida qorovul qo'shinlari qo'mondonligidagi harbiy qismlar hamda o'quvchi yoshlardan iborat 7 jamoa o'rtasida zakovat intellektual o'yini tashkil etildi.
Ushbu musobaqa yoshlar va harbiy xizmatchilarning o'zaro bilim va topqirliklarini namoyon etishlariga imkoniyat yaratib berdi. Jami 3ta raunddan iborat bo'lgan zakovat musobaqasida eng yuqori natijani qo'lga kiritgan jamoalar diplom va qimmatbaho sovg'alar bilan rag'batlantirildi. Aytish joizki, bu kabi tadbirlar yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga ulkan hissa qo'shadi. Davlat rahbarining fuqarolarga xizmat ko'rsatish sohasini raqamlashtirishga oid topshiriqlarni ijrosini ta'minlash maqsadida Toshkent viloyati Ichki ishlar boshqarmasi migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'linmalari xodimlari uchun seminar-trening o'tkazilmoqda. Joriy yilning 17-22 yanvar kunlari Toshkent viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tizimidagi migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish xizmati xodimlarining kasbiy bilim ko'nikmalarini oshirish, shuningdek fuqarolarga qulay davlat xizmatlari ko'rsatish orqali aholi o'rtasida ichki ishlar organlari imijini oshirish hamda sohaga oid faoliyatni raqamlashtirish bo'yicha o'quv seminar mashg'ulotlari o'tkazilmoqda. Tadbir davomida ayni paytda yurtboshimiz tomonlaridan ichki ishlar organlari faoliyatida fuqarolarga xizmat ko'rsatish sohasini raqamlashtirish jarayonlari tizimli ravishda olib borilayotgani, ayniqsa aholi ko'p murojaat etadigan migratsiya yo'nalishida ham bu borada sezilarli amaliy ishlar tashkil etilgani alohida ta'kidlandi. Kelgusida elektron navbatlar, masofadan turib ro'yxatdan o'tish yoki ariza jo'natish, shuningdek shaxsni identifikatsion ID kartasini olish, chet elga chiqish pasportlarini tayyorlashda inson omilini kamaytirish borasida qilinishi zarur ishlar bo'yicha xodimlarga ma'lumotlar yetkazildi. Shuningdek, shaxs jamiyat davlat tamoyiliga amal qilib, fuqaro manfaatlarini birlamchi o'ringa qo'yish, xodimlarning xizmat vazifasini olib borish jarayonida fuqarolarga nisbatan xushmuomalada bo'lish, ochiqlik va shaffoflik masalalarida suhbatlar olib borildi. Aholi murojaatlarini tezkorlik bilan hal etish, mavjud muammolarni bartaraf etishda sayyor qabullarning alohida o'rni bor. Zero bugun fuqarolar o'z murojaatlarini hal etish uchun rahbarlar oldiga borishi shart emas. Rahbarlar xalq oldiga kelayotgani, yurtimizdagi islohotlar chinakam inson qadri uchun degan tamoyil asosida olib borilayotganidan darak bermoqda. Jizzax viloyati 3-sektor tashabbusi bilan ko'plab fuqarolarning yillar davomida hal etilmayotgan muammolari ijobiy hal etildi. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i general-mayor G'ayrat Qodirov jismoniy va yuridik shaxslarning vakillari bilan muloqot qildi. Shaxsiy qabulda fuqarolar boshqarma boshlig'idan o'zlarini qiynayotgan 40 ga yaqin muammolarni hal etishda ko'mak so'rashdi. Xususan g'allorolik yurtdoshimiz pullarini undirish, baxmallik kishi esa hovlisiga o'rnatilgan elektr transformatorni boshqa joyga ko'chirish, Sharof Rashidov tumanida yashovchi fuqaro esa tazyiqdan aziyat chekayotgani, yana bir kishi mahalla raisi faoliyatidan noroziligini bayon etishdi. Qabulda shuningdek kadastr hujjatlarini rasmiy ishlashtirish, ishga tiklash, oliy ta'lim uchun shartnoma pulini to'lash, tanishi nomiga kredit olib to'lamaganligi, qarzni undirish, uy-joy olish, qonunbuzarga chora ko'rish, firibgarlikka oid masalalarga yechim izlandi. 3 nafar yoshlar esa ichki ishlar organlarida xizmat qilish istagini bildirishdi. Muloqot davomida ko'tarilgan muammolarni bartaraf etish nuqtai nazaridan soha mas'ullariga topshiriqlar berilib, ijrosi nazoratga olindi. Ta'kidlash joiz, aholi muammolarini o'rganish va ularni joyida hal etish maqsadida viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i va mas'ullar tomonidan hududlarda doimiy ravishda fuqarolar bilan muloqotlar qilib borilmoqda. Ko'tarilgan masalalar esa ishchilik bilan hal etilib, aholiga zarur yordam ko'rsatilyapti. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etishni rejalashtirgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Ichki ishlar vazirligi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy saytimiz va ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Unutmang, osoyishtalikni saqlashda barchamiz birdek mas'ulmiz. Salomat bo'ling.